Hurmatli ustozlar, hurmatli hamkasblar, seminarimizni boshlaymiz. Demak, bugun faqat professor o'qituvchilar profildan foydalanishni ko'rib o'tamiz. Tizim har bitta OTMni o'zini serverda joylashgan. Hamma o'zini o'sha berilgan link adres orqali tizimga kirishni amalga oshiriladi. Tizimga kirish uchun albatta login parol beriladi dekanat tarafdan. O'sha login parol orqali o'zimizni personal kabinetimizga kirishimiz kerak bo'ladi. Endi tizimdan foydalanadigan paytda o'qituvchiga albatta dekanat tarafidan ma'lum bir sozlash ishlarini amalga oshirib berish kerak bo'ladi. Demak, bular fanlar ro'yxatga olingan, talabalar fanga biriktirilgan bo'lishi kerak. Dars jadvali asosiysi dars jadvali qo'yilgan bo'lishi kerak. Dars jadvali qo'yilsagina o'qituvchida qolgan jarayonlarning hammasi ko'rinishni boshlaydi. Kafedra mudirlari tomonidan qilinadigan ishlar, amallarimiz bor. Kafedra mudirlari ham fanlarni, mavzularni, resurslarni joylashtirish uchun o'qituvchiga shu fanni biriktirishi talab etiladi. Nazorat jadvallarida ham dekanat tomonidan nazorat jadvallari shakllantirib qo'yilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Shundagina o'qituvchiga bu jarayon ko'rinadi. Ya'ni biz tizimga kiramiz. Tizimga kirgan paytimizda o'zimizda demak profilimiz bor. O'zimizning profilimizni bosganimizda bizga o'qituvchi roli biriktirilgan. Bu profilni ma'lum bir sozlashdan amalga oshirish uchun demak shu rasm ustiga bosib profil qismiga o'tsak, bu joyda profilga tegishli bo'lgan o'zgartirishlar pochtangizni o'zgartirishingiz mumkin, telefon raqamingizni yoki parolingizni o'zgartirib olib, mana bu joyda rasmni yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu albatta hammaga dekanat tomonidan login parollar berilgandan keyin albatta shu foydalanuvchilarning o'zlari tizimda parollarini o'zgartirib olishlari kerak bo'ladi. Ya'ni bevosita o'quv jarayoniga o'tadigan bo'lsak, o'qituvchi menyusida fanlar bazasi o'quv jarayoni, mashg'ulotlar, nazoratlar, ilmiy faoliyat va xabarlar bo'limidan iborat bo'ladi. Endi birinchi o'rinda qiladigan ishlarimiz fanni shakllantirishimiz uchun qadamlarni shakllantirishimiz uchun fan mavzulari qismida fanni mavzularini shakllantira olishimiz kerak. Fanni mavzularini shakllantirganimizdan keyin boshqa qismlariga o'tadi. Ya'ni ko'pchilikda shu joyda muammo bo'lishi mumkin. Fan mavzularini shakllantirish uchun kafedra mudiri tomonidan o'sha kafedradagi o'qituvchiga fanni mavzularini kiritishga biriktirish kerak. Shundan keyin o'qituvchi o'ziga tegishli bo'lgan fanni kirita oladi. Yoki qaysidir o'qituvchiga biriktirsa, shu fandan o'tadigan bo'lsa, shu mavzularni bemalol ko'rinishi mumkin. Yoki kafedra mudirining o'zi mavzularni kiritib, shakllantirib olishi kerak bo'ladi. Yana keyingisi fan resurslari. Fan resurslarida ham sizlarda agar fan mavzulari kiritilmagan bo'lsa, buni chiqmasligi mumkin. Mana hozir bitta fanni ko'rdik. Mana umuman hech narsa yo'q, pustoy turibdi. Demak, bu resurs qo'sha olmaymiz, ko'pchilik resurs qo'sha olmaymiz degan savollar bo'ldi. Buni asosiy sababi demak biz mavzularni shakllantirilmasligi ham kafedra mudiri tomonidan demak bunga biriktirilmaganligi uchun o'qituvchi fan mavzularini shakllantira olmaydi. Endi fan mavzusini shakllantirishni ko'ramiz. Buning uchun men kerakli filtrlarni tanlab oldim. Misol uchun mana o'rnatilgan tizimlarni fan mashg'uloti bor. Fan mashg'ulotiga mana laboratoriya, ma'ruza, mustaqil ta'limlar ko'rsatilgan. Endi mana shu joyda ham o'qituvchilarimizga e'tibor qaratadigan jihatlari bor. Bizda fanni sillabusida ma'ruza, laboratoriya, amaliyot degan turlari bor. Shunga ham bir qarab o'tamiz. Bizda agar amaliyotdan bo'lsa, agar bu joyda amaliyot ko'rinmagan bo'lsa, dekanat tomonidan aytirib bizga amaliyotni oshtirib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir bu fandan faqat ma'ruza bor va laboratoriya qismi bor. Endi ma'ruzaga
Amali, a mustaqil talim нету там. Да? Да, мустаqil talim. А куда мы должны потом ставить баллы? Не Рахмат Рахмат, очень вкусно. Demek mavzuni kiritishda, misol uchun mana kirish deb mavzu beramiz. Endi yuklamasi, mana shu joyda bugünkü yangilangan versiyalarda yuklama degan qismi qo'shildi. Buni nima uchun kiritilgan? Ayrim fanlarimiz 4 soatlik yoki undan ko'p soatlar bo'ladigan bo'lsa, bo'lsa shu soatni belgilaydigan qismini qo'shildi. Demek bonus 2 soatga mo'ljallangan bo'lsa, saqlash qilamiz. Demek bizda yuklamamiz 2 soatga ma'ruzamiz shakllantirildi. Endi keyingi ma'ruzani ham tanlab turib misol uchun bersak, sensorlar deb. Endi bunga yuklamasiga 4 soat qo'yamiz. Mana saqlasak, bu fanim, bu mavzumuz 4 soatga mo'ljallandi. Endi bundan keyin sizda shunaqa takrorlanadigan, ya'ni 4 soatlik, 6 soatlik mavzular bo'lsa, bemalol bitta mavzu kiritib, biz yuklamasini kiritib qo'ysak, shunda bu muammo bo'lmaydi. Bugünkü yangilangan versiyada shu qismlari qo'shildi. Xuddi shu ko'rinishda laboratoriya ishlari ham, misol uchun birinchi laboratoriya deymiz. Yuklamamiz 2 soatga mo'ljallangan. İkinci laboratuvarımız. Bu saat için 4 saatga mo'ljallangan. Mana xuddi shu ketma-ketlikda, demek biz fanni mavzularini ham laboratuvar ham ma'ruza bo'yicha mavzularini demek shakllantirib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu joyda agar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana e'tibor bersangizlar, fan ma'ruzasini ko'radigan bo'lsak, ma'ruzamiz 4 soat berilgan. Bunda 6 soat kiritilgan. Demek bittasi birinchi ma'ruzamiz 2 soatga mo'ljallangan, ikkinchi ma'ruzamiz 4 soatga mo'ljallangan. Jami 6 soat. Laboratoriyada ham xuddi shunaqa. Demek laboratoriyamiz birinchisi 2 soat, keyingisi 4 soatga mo'ljallangan. Shu hisobda bu avtomatik tarzda hisoblab boraveradi. Shu 4 soatga to'liq bo'lish kerak bo'ladi fan mavzularimiz. Ana endi fan mavzularini shakllantirib oldik. Fan mavzularini shakllantirib olganimizdan keyin fanni resurslariga kiritishga e'tibor qaratamiz. Fan resurslarini kerakli filtrlarni tanlaganimizdan keyin mana e'tibor bergan bo'lsangizlar, endi bizda bu ochildi. Boya ko'rsatganimda fanni resurslar qismi yo'q edi. Demek kirish, keyingi mavzumuz sensorlar. Endi bunda mavzularni ikkita mavzularni bitta qilib kirishdan bu resursdan ham tejashga olib keladi. Oldin misol uchun 16 ta 15 ta ma'ruzani hammasini kiritgan bo'lsak, 15 ta resurs qo'yishimiz kerak edi. Hozir o'sha 4 soat yoki undan ko'p bo'lsa 10 ta ma'ruza bo'lmaydi, 12 ta, 13 ta, 15 ta bo'lmasdan 12 ta, 13 ta bo'lishi mumkin. Shuning hisobiga resurs qo'shish ham kamayadi. Endi albatta resurs qo'shish kerak. Mana kirgan paytimizda fan resurslarini tanlaganimizda qancha nechta mavzu kiritilgan bo'lsa, o'sha mavzular bo'yicha qo'shishimiz kerak, resurs qo'shishimiz kerak. Laboratoriya ma'ruza laboratoriya alohida ko'rinadi, chunki dars jadvaliga, bular dars jadvaliga bevosita bog'liq, dars jadvalidan olingan, guruhga ham bevosita dars jadvaliga qo'yilgan. Agar ma'ruza bo'ladigan bo'lsa, boshqa guruhga bitta bo'lganligi uchun mana bitta guruhga chiqib turibdi. Ma'ruzada odatda 2 ta undan ortiq guruhga bo'lsa, mana shu joyda 2 ta, 3 ta guruhga ham chiqib turadi. Endi resursni resurs qo'shishni qilamiz. Misol uchun resurs qo'shishga mana birinchi ma'ruza deymiz. Misol uchun bunisiga kirish qismini qo'yamiz. Agar link bo'lsa, mana shu joyda link qismida o'qituvchilar qo'shimcha adabiyot bo'lishi mumkin, o'sha veb-sayt bo'lishi mumkin, yoki YouTube'dan yoki shunga o'xshaydigan joylarda videolar bo'lsa, o'sha videolarni linkini qo'yib ketishimiz mumkin bo'ladi. Bemalol misol uchun www deb
Bir adresni berib ketishingiz mumkin. Demak, talaba shu qismga kirgan, shu adresga kirgandan keyin bizni adabiyotimizga murojaat qiladi. Link shu uchun kerak bo'ladi. Va fayl nomini tanlaymiz. Misol uchun biror bir fayl o'sha prezentatsiyani qo'ydik, men hozir ixtiyoriy prezentatsiyasini qo'ydim faylni. Mana shu joyda fayllarni hajmi cheklangan. Bu tizimni OTM'ni administrator tomonidan demak cheklangan tarzda qo'yilgan. 20 megabaytgacha qo'yilgan. Buni tizim serverdagi holatda tizimni nastroykasidan to'g'rilab, agar kimnidir yuqori serverlari bo'lsa, xarakteristikaga bo'lsa, megabaytini ko'proq qo'yishi mumkin bo'ladi. Iloji boricha o'sha hozir 20 megabaytgacha bu tizim ma'lumotlarni qabul qiladi. Mana saqlash tugmasini bosamiz. Mana bizda muvaffaqiyatli yaratildi dedi. Birinchi mavzumuzga resurs qo'shdik. Endi resurs qo'shgan resursimizni yuklab olish uchun o'sha resurs ustiga tanlasak, mana bizda qo'shgan ma'lumotimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Devorlar o'zimiz ham ko'chirib olishimiz mumkin. Xo'p, endi keyingi qadamda shu qismda har bir talaba qaysidir fanlardan o'sha mavzu bo'yicha bilimini va sinash imkoniyati bo'lsa, test qo'shishimiz mumkin o'sha mavzu bo'yicha. Bu uchun yonidagi mana qo'shish, test qo'shish tugmasini tanlaymiz. Test yaratish tugmasini tanlaymiz va kiritish tugmasini tanlaymiz. Shu joydan o'sha berilgan shablondagi o'zimizga tegishli berilgan shablondagi testni joylab qo'yishimiz mumkin. Misol uchun mana testni joyladim. Ko'rish tugmasini bosganimizda mana savollar shu 5 ta savol joylandi. Bu savollarni e'tibor bersangizlar, savollar bir xil hozir hammasi A javob berilgan. Lekin tizimda bular generatsiya qilib beradi. Savollarni ham, javoblarni ham generatsiya qilib beradi. Bu siz A'ni belgilaysin, B'ni belgilaysin, farqi yo'q. Generatsiya holatda amalga oshiriladi va saqlash tugmasini bosamiz. Saqlash tugmasini bosgan paytimizda mana testlarimiz yaratildi. Agar kerak bo'lsa export tugmasini bosib, biz bemalol mana shu yaratilgan testimizni ko'chirib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi mana resurslarga qaytadigan bo'lsak, savollarimiz 5 ta bo'ldi. Buni hozircha talabani boshqa vedomostlariga bu baho ta'sir qilmaydi, o'qituvchida ham ko'rinmaydi. Faqat talaba o'sha bitta mavzuni o'zlashtirgandan keyin o'zini bilimini sinash uchun shu testni ishlab aniqlab olishi mumkin bo'ladi. Bu boshqa vedomostga qo'shimcha ta'sirlari yo'q. Shuning uchun bu jarayon ixtiyoriy tarzda bo'ladi. Xuddi shunaqa ko'rinishda ikkinchi mavzuni ham misol uchun shakllantira olishimiz mumkin. Ikkinchi ma'ruza bu izohga ixtiyoriy izoh yozishingiz mumkin. Link ham ixtiyoriy va faylga ham ixtiyoriy fayl qo'ydim. Sizlar asosiy faylni qo'yasizlar. Saqlab olamiz. Demak, bunda bizda resurslarimiz ham paydo bo'ldi. Bu talabalarda ham ko'rinadi. Talabalar bemalol yuklagan resursimizdan qo'shilishi, ishlashi mumkin bo'ladi. Demak, bu resurslarni shakllantirilgandan keyin fan topshiriqlari degan qism bor. Fan topshiriqlari bu joyda biz laboratoriya, amaliyot, ma'ruzalarda topshiriqlarni shakllantirib talabalarni baholab boramiz. Hozirgi kunda ko'pchilik yana savol tug'ilyapti. Misol uchun mustaqil ta'limni qanaqa qilib shakllantiramiz, qanaqa qilib baholaymiz degan savollar yoki topshiriqlarni qanaqa qilib ko'rinishda shakllantiramiz degan savollar bo'lishi mumkin. Hozir birinchi topshiriqlarni ko'radigan bo'lsak, bu topshiriqlar o'sha fanni oraliq nazoratga
yoki joriy nazoratga beradigan topshiriqlarimiz qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa tizimda shakllantirishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun biz oraliq nazoratda qanaqadir topshiriq beramiz, topshiriq yaratib baholaymiz. Laboratoriyada laboratoriyalarning har birini topshiriq qilib beramiz, talaba bajaradi, biz baholaymiz. Endi shu joyda ma'ruzani ko'radigan bo'lsak, ma'ruzani filtrlarni tanlab olib bana maksimal bizde 30 bal ajratilgan. Demek biz yaratadigan topshirig'imiz şu 30 bal ichida qamrab olish kerak bo'ladi. 30 baldan oshib ketmasligi kerak. Şu 30 balni xohlasangiz bir marta 30 bal qilib berishingiz mumkin. Yoki bu 30 balni bo'lib-bo'lib 10 bal 10 baldan qilib berishimiz ham mumkin bo'ladi. Endi mustaqil ta'lim, mustaqil ishlarni baholashda o'zi odatda mustaqil ishlarni baholashdan bu oraliq nazorat turiga ichiga kiradi. Ya'ni o'sha leksiya qaysi o'qituvchi olib boradigan bo'lsa, mustaqil ta'limni o'sha o'qituvchi baholash kerak bo'ladi. Shuning uchun mustaqil ta'lim mavzularini topshiriq ko'rinishda berishimiz mumkin. Oraliqda bo'ladigan bo'lsa, oraliqda ham yaratib topshiriq ko'rinishda berishimiz mumkin bo'ladi. Agar mustaqil ta'limga siz bitta mavzu bergan, bitta topshiriq bergan bo'lsangiz, bitta topshiriq qilib beramiz. Agar semestr davomida ikkita topshiradigan bo'lsa, ikkita qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Hozir bittasini ko'ramiz. Misol uchun topshiriq tanlaymiz, oraliq nazoratga mustaqil ish deb qo'yamiz, mustaqil ta'limnikini. Hop. Bu joyga kerakli izohni yozamiz. Hop, endi buni bajarish muddatini tanlaymiz. Qaysi bu muddatgacha talaba bajarish kerak, ya'ni deadlinegacha. Men 10-chi ertagi sanani belgilab qo'yaman. Hop, maksimal balli, maksimal ball, demak, men bitta mustaqil ish bersam 10 ballga ajrataman. Urinishlar sonini shu 2 ta qilib qo'yaman. Yani fayl nomiga, mana shu joyga fayl nomiga biz faylda mustaqil ta'lim mavzularini shakllantirib, agar o'sha talabaga jo'natiladigan bo'lsa, individual o'sha mustaqil ta'limni mavzusini yoniga talabani ham joylashtirib, shu faylda mavzularni bemalol berishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana tanlab turib saqlashni bosgandan keyin menda mustaqil ish, demak, topshirig'i yaratildi, 10 ballikda oraliq nazorat turdi. Endi buni yaratganimdan keyin mana faylini ham olishingiz mumkin, shu mustaqil ta'limga tegishli bo'lganlarni. Endi buni talabaga jo'natishimiz kerak. Jo'natish uchun mustaqil ish ustiga tanlaymiz. Yuborish tugmasini tanlaymiz. Keyingi qadamda bu joyda talabalar ro'yxati bor. Shu talabani hammasini tanlashimiz mumkin yoki alohida-alohida tanlashingiz mumkin. Hammasini tanlab yuborish tugmasini bosamiz. Demak, talabaga muvaffaqiyatli yuborildi. Endi tizimni ko'radigan bo'lsak, mana talabalarimiz 2 ta talabaga jo'natilganligi ko'rinishi mumkin bo'ladi. Mana shu joyda kimdadir ma'lum bir vaqt o'tganda yangi talaba deb bitta chiqib qoladi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu agar talaba o'qishini ko'chirib kelsa, shu perevod deymiz, boshqa joydan bir joydan ikkinchi joyga ko'chganda yoki birinchi kurslarimiz keyinroq qabul qilganda, tizimga kiritgandan keyin avtomatik tarzda mana shu joyda yangi talaba paydo bo'ladi. Xohlasangiz yuborish tugmasini, ya'ni buni tanlab, yuborish tugmasini bosib, bu joyda o'sha yangi qo'shilgan talabani familiyasi chiqadi, uni tanlab bemalol yana boshqatdan jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Endi talaba bizga topshiriqni ishlab bergandan keyin
talaba ishlab bergandan keyin bahosini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir men buni keyingi etapda ko'rsataman. Endi yana keyingi ikkinchi topshirig'imizni yarata olamiz. Demak, e'tibor bergan bo'lsak, hozir 10 ball ajratdik, bizda 20 ball qoldi. 20 ballda demak, topshiriq qilib yaratamiz. Buni oraliq nazoratni test ko'rinishda ham olishingiz mumkin. Test ko'rinishda olsak, talaba testni bajarib, natijasi bizda ko'rinadi. Yoki oddiy topshiriq qilib, oraliq nazorat, misol uchun oraliq nazorat muddatini belgilab qo'yamiz o'zimizga. Misol uchun 10-chida buni ham tanlab turib. Maksimal ball 20 ball deymiz. Urinishlar soni misol uchun 2 marta. O'sha savollar ro'yxatini shakllantirib saqlashimiz mumkin bo'ladi. Mana ikkinchi topshirig'imiz ham yaratildi. Biz 30 balldan 30 ballni, demak, o'zlashtirib oldik. Buni endi yuborish tugmasini bosib talabalarni tanlaymiz. Yana yuborish tugmasini bosamiz. Talabaga muvaffaqiyatlar jo'natildi. Mana ikkita talabamizga oraliq nazoratlar ham jo'natildi. Endi oraliq nazoratlar biz o'qishimiz onlayn tarzda bo'lsa oraliq nazoratni test ko'rinishda yaratib olishingiz mumkin. O'qishlar offline bo'lgan paytda albatta oraliq nazorat o'zi yozma tarzda olinadi. Talabalarda yozma tarzda olib, baholab buni tizimga bahosini kiritib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bu hech qanaqa qiyinchilik yoki muammo tug'dirmaydi. Endi talabani buni baholashini ko'rishimiz mumkin. Hozir men student qismiga o'taman. Demak, student bizga o'zi natijalarini ishlab jo'natadi. Bu endi bizga tegishli emas. Hozir men ixtiyoriy narsani jo'nataman. Demak, o'qituvchi profili yana profilimizga kirgan paytimizda hozir men bitta talabanikini ishladim. Bizga mana shu joyda mana talaba bitta ishlaganini ko'rishimiz mumkin. Buni tanlaymiz. Tanlagan paytimizda birinchi talaba topshirdi holatda turadi, ikkinchisi berildi, hali bu vaqtda topshirmadi. Topshirdini ustiga tanlaymiz. Buni yoz talabani yozgan izohini ustiga tanlasak bizda faylni ko'chirib olish kerak bo'ladi. O'sha talaba bergan javoblarini ko'rib tekshiramizdi baholashda, misol uchun bahosini qo'yib izohni yozishingiz mumkin. Misol uchun mavzu to'liq deb va saqlash tugmasini bosamiz. Mana talabaga baho qo'yildi. E'tibor bersak, bu bitta talaba 0 bo'ldi, keyingi baholash ko'rinishga o'tdi. Buni talabani ham ko'radigan bo'lsak, talaba demak baholandi, 9 ball ko'rinishda qo'yildi. Ya'ni mana shu joyda topshiriq bilan yaratilgan baholar hech qanaqasiga o'zgartirilmaydi. O'zgartirishga ruxsat ham yo'q. O'shaning uchun agar sizlar talabani baholaydigan paytda o'sha diqqat e'tibor bilan baholashimiz kerak. Talabani bahosi qolib ketdi yoki boshqa narsa deb bizda bu talabani bahosini o'zgartirishga ruxsat berilmaydi.
Ben de keyingisi yana fan topshiriqlarida hozir biz ma'ruzani ko'rdik. Mana ma'ruzada talabalarni baholadik 20 ball 30 ballikda. Endi oraliq nazoratini ham talabani tanlab turib misol uchun 19 ball deb qo'ysak bahosini sharhiga yozamiz, sharhiga va saqlash tugmasini bosamiz. Demak, ko'radigan bo'lsak, mana talabamiz baholandi 19 balda bu qism baholandi. Xo'p, endi keyingisi laboratoriya mashg'ulotlarini qanaq qilib yaratamiz? Buning uchun laboratoriya mashg'ulotlari kiramiz. Bu joyda laboratoriya bo'lishi mumkin, amaliy bo'lishi mumkin, seminar bo'lishi mumkin. Bunga ham topshiriq qilib yaratamiz. Mana bu topshiriqqa maksimal ball 20 ball ajratilgan. Shu 20 ballni endi biz nechta laboratoriyamiz bo'lsa, shu laboratoriyani taqsimlashimiz kerak bo'ladi. Endi mana shu joyga e'tibor berishimiz kerak. Agar biz laboratoriyalarimiz 4 soatlik, 5, 6, 6, 8 soatlik laboratoriyalar bo'lishi mumkin. O'shani bitta topshiriq qilib bersangiz ham hech narsa qilmaydi. Misol uchun 15 ta laboratoriya bo'ladigan bo'lsa, 15 ta laboratoriyani 3 tadan bo'lib 5 ta topshiriq qilib qo'yishingiz mumkin yoki 5 tadan bo'lib 3 ta topshiriq qilib jo'natsak ham bo'ladi. Bunda bizni o'zimizga ishlashimiz osonlashadi. Ya'ni 20 ta 15 ta laboratoriyani yoki shunaqa fanimizda laboratoriyamiz bor, 60 soat laboratoriya. Bu degani 60 soat laboratoriyani topshiriq qilib berishga ancha vaqt oladi. O'sha uchun qaysidir bitta bo'limni o'zlashtirgandan keyin buni ham laboratoriya ko'rinishida, topshiriq ko'rinishida berishimiz mumkin. Bu endi ixtiyoriy fanni mazmundan kelib chiqiladi. Xohlasangiz o'sha 15 ta laboratoriyani 15 ta topshiriq qilib baholang. Xohlasangiz 15 ta laboratoriyani 5 ta topshiriq qilib, 3 tasini biriktirib 5 ta topshiriq qilib, 5 tasini baholashimiz mumkin bo'ladi. Hozir men buni 2 ta topshiriq qilib yarataman. Misol uchun topshiriq, joriy nazorat. İzahını yazamam. Bana mavzunu tanlayamaz. Eğer şu joyda biz mavzumuzda bu joyda 3 saatlik, 6 saatlik degan paytimizda bu mavzuya mos tush kerak. Şunu tanlayamaz. Maksimal balli misol uchun 10 ball deb beraman. Muddatini 10-gacha qo'yaman. Kerakli meni ovozlaringiz xalaqit qilyapti sizlardan. 16:30 grammi? Men ovozlaringizni o'chirib qo'yishga harakat qilyapman, yana yo'qolyapsizlar. Xo'p. Demak, mana laboratoriya yaratildi. Buni endi talabalarga jo'natishim kerak. Talabalarga jo'natildi. Jo'natish tanlab turib, talabalarni tanlaymiz va yuborish tugmasini bosamiz. Mana bizda tanlangan talabaga talabalarga ikkita talabaga jo'natildi. Xuddi u ham talaba ham o'zini jo'natilgan topshiriqlariga kirib, mana laboratoriyasi paydo bo'ldi. Talaba misol uchun 1-chi, 2-chi, 1, 2, 3 laboratoriyani tanlab misol uchun yuboradi. Demak bunda ham mana bitta talabadan keldi. Talabani ichiga ko'rsak, topshirdi, status turibdi, topshirdini tanlab, laboratoriyasini izohini tanlab, maksimal ballni misol uchun 9 ball qo'yib, bunga ham qanaqadir sharhini yozamizdi.
saqlash tugmasini tanlaymiz. Mana biz laboratoriyani ham bitta topshirig'ini yaratdik. Demek biz 10 ballik qismda yaratdik. Yana bizda 10 ballimiz qoldi. Ya'ni keyingi laboratoriyamizda, misol uchun yana buni ham topshiriq yaratib, joriy nazorat. Demek 4-chi, 5-chi, 6-chi laboratoriya deb mavzuni tanlab, maksimum ball 10 ball, urinishlar 2-ta. 10-chigacha belgilaymiz va shu faylni belgilab, demak saqlash tugmasini bosamiz va topshiriq talablar ro'yxatiga kirsak, talablarda yo'q, topshiriq tanlab turib, demak, mana shu joyda agar siz xato yaratgan bo'lsangiz, xato yaratgan bo'lsangiz, mana bu hozircha o'chirish tugmasi ishlaydi. Mana hozir shuni ham ko'rsatib beraman. Mana talabalarda jo'natmaganmiz, o'chirishimiz mumkin. Mana o'chib ketdi. Agar talabaga jo'natgan bo'lsak, bu o'chirib bo'lmaydi. O'sha uchun topshiriqni ham yaratadigan paytda jo'natishdan oldin yana bir qator tekshirib ko'rib olishimiz kerak. To'g'rimi, xatoligimi, ballarni taqsimoti qanaqa bo'ldi, topshiriq qanaqa bo'ldi, ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mavzuni tanlab turib, 10 ballikda 2-ta muddatini qo'yamiz. Faylni yuklab, saqlash tugmasini qo'yamiz. Mana yaratildi. Agar sizda xatolik bo'lib, talabaga qanaqadir jo'natib qo'ygan bo'lsangiz, hech imkoni bo'lmasa, shu topshiriqni mana bu faolni nofaol qilib qo'ysangiz, bu talabadan ko'rinmaydi, sizda ham ko'rinmaydi, uju buni nofaolga o'tib, ballar ham hisobga olinmaydi. Shu bitta imkoniyatdan foydalanish mumkin. O'sha uchun jo'natishdan oldin biz yana bir qator tekshirib, hozir 2 marta topshiriq yaratib yuborish tugmasini qo'yishdan maqsadim shundan iborat. Demak, bir marta topshiriq yaratasiz, yuboradigan paytda bu topshiriqni yana bir ko'zdan kechirib, tekshirib olishimiz kerak. Shu uchun shu 2-ta qismga ajratilgan va yuborish tugmasini tanlashimiz mumkin bo'ladi. Endi buni agar siz muddatini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana e'tibor bersangiz, bu joyda muddat o'zgarmadi. Yuborish tugmasini yana bir marta bosib, misol uchun talabani tanlab turib, mana keyingi sanani tanlab yuborsak, talabaga demak muddat yig'iladi. Endi talaba hozir men jo'natganim uchun talaba uji bunga talabaga bitta topshiriq bordi. Uni qaytarib jo'natamiz. O'sha uchun mana yozib qo'ygan ballar yig'indisi fan nazorati baldan oshib ketdi degan savolni ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Xo'p, endi talabani kirganimizda hali topshirmagan. Xo'p, yana talabani laboratoriyasiga kirib, demak buni bajardi deb qo'yamiz. Mana bitta talaba bo'ldi. Talab maksimal ball 10 ball bo'lsa, biz 9 ball qo'ydik va kerakli izohni yozdikdi, saqladik. Mana fan topshiriqlarini ko'rsak, bitta talaba, bitta talaba baholandi deb qo'yildi. Endi buni talabani agar deadline muddatini cho'zib bermoqchi bo'lsak, shuni tanlab yuborish tugmasini tanlaymizda. Bu joyda muddatini o'zgartiramiz. Bu ham o'sha ulgurmay qolgan yoki kasal bo'lgan talabaga shu muddatni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Bu ham muddat tugagandan keyin amalga oshiriladi. Bungacha bu muddatni o'zgartira olmaymiz. Demak, topshiriqlarni ma'ruza
laboratoriya bo'yicha yaratib oldik. Ma'ruza. Keyingisi laboratoriya bo'yicha. Xo'p, demak, men 20 balldan 20 ball ajratib berdim. Buni ma'ruzada ham, demak, 30 balli ham ajratib baholadim mana bitta talabani. Shunaqa ketma-ketligida amalga oshirdim. Endi hozirgi kunda qaysidir fanlarda ikkita o'qituvchi kiradigan bo'lsa, bu tizimni bu qismi bo'yicha hozir biz o'sha nima deydi, izlanishni olib borib, shuni yechimini topishga harakat qilib, buni razrabotga ketyapti. O'sha vaqtinchalik guruh yoki bitta guruhga ikkita o'qituvchi kiradigan qismini yaqin kunlarda ishlab chiqiladi. Hozirgi ungacha agar laboratoriyada ikkita o'qituvchi kiradigan bo'lsa, ikkita o'qituvchi dars jadvaliga qo'yilgan bo'ladi. Abzatini qo'yilgan bo'lish kerak. Yoki kelishib bitta o'qituvchi topshiriqlarni jo'natish kerak. Yoki ikkalasi ham jo'natmoqchi bo'lsa, dars jadvaliga ikkalasiga ham qo'yish kerak bo'ladi. Agar bittasiga qo'yib ikkinchisiga qo'ymasa, o'qituvchini profilda ko'rinmaydi. Agar ikkita o'qituvchiga ham qo'yilgan bo'lsa, laboratoriyada topshiriq yaratilganiga e'tibor berish kerak. Misol uchun hozir mana bu joyda men o'zi 20 ball topshiriqni berib bo'lganman. Topshiriqni boshqa topshiriq yarata olmayman. Faqatgina o'sha topshiriqni tanlab turib, yuborish tugmasini bosganda, talabalar ro'yxatidan o'qituvchi o'ziga tegishli bo'lgan talabani tanlab, keyingi o'qituvchi o'ziga tegishli bo'lgan talabani tanlab jo'natsa, shunda ishlash to'g'ri ishlangan bo'ladi. Hozircha yechim shu. Agar ham birinchi o'qituvchi kirib 22 ta topshiriq yaratsa, ikkinchi o'qituvchi ham kirib 2 ta topshiriq yaratsa, bu deydi siz yaratgan ajratilgan balldan oshib ketdi degan bizga xabarni berishi mumkin. Xo'p. Endi fan topshiriqlari qismida ko'rib oldik. Endi kurs topshiriqlari. Kurs topshiriqlar bu kurs ishiga tegishli bo'lgan topshiriqlar, ya'ni qaysidir fanlardan kurs ishi bor. Kurs ishi bizga mana bu kurs topshiriqlarini yaratish menyusida chiqishi uchun dars jadval nazorat jadvaliga qo'yilgan bo'lish kerak. Nazorat jadvaliga qo'yilgandan keyin o'qituvchida ko'rinadi. Buni dars jadvaliga qo'yilmaydi, dars jadvali harfda qo'yilib o'tirmaydi, faqat to'g'ridan-to'g'ri nazorat jadvaliga qo'yiladi. Nazorat jadvaliga keyin o'z avtomatik tarzda chiqadi. Mana kurs qatnomasi. Ha, do'g'ri bak. Bitta do'g'ri ishladim, so'lamasan. Tifalar ishlamaydi. Men keling, ko'rasharaz bo'lib qolamanmi? Qo'rib qudama qolamanmi? Men ispech. Bu ro'yxat o'qituvchini profilida agar kurs ishi belgilangan bo'lsa, avtomatik tarzda shakllanib boradi. Yaratish tugmasini qilib biz kursning turini yaratishimiz kerak. Yaratganimizdan keyin buni ham xuddi topshiriq sifatida topshiriq turini tanlab biz bemalol yuborishimiz mumkin bo'ladi. Siz qaysi fandan kurs bo'ladigan bo'lsa, o'qituvchilarni shu ro'yxatda barcha fanlar ketma-ketlikda chiqib boraveradi. Xo'p, endi kalendar reja. Kalendar reja qismida biz o'tgan darslarimizni o'tilganligini belgilash uchun kalendar rejani ko'rishimiz mumkin. Hozir men fanlarni o'tib chiqmadim. O'sha uchun pustoy bo'lishi mumkin. Mana ekranim ko'rinib turgan bo'lsa, hali pustoy turibdi, o'tilmadi deb belgiladi. Boshqa fanlarni buni tanlash uchun mana buni tanlasak, mana berilgan, berilmagan ko'rinishda chiqib turadi. Hozir buni dars o'tish qilib, keyin ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi imtihonlar ro'yxatiga hali qaytamiz. Ya'ni mashg'ulotlar qismiga o'tib olaylik. O'qituvchi o'zini qaysi guruhlarda dars bo'lishini bilish uchun dars jadvaliga o'tsa, dars jadvalini mana ro'yxati turibdi. Kimda qanaqa qaysi parol darslari borligi ko'rinib turibdi. Agar sizda shu darslarda qanaqadir o'zgartirishlar yoki xatoliklar bo'lsa, dekanatga murojaat qilasiz. Dekanat sizda bu o'qituvchilaringiz
o'qitsizdi, o'qituvchilar dars jadvalidan, dars jadvalini to'g'irlab beradi. Keyingisi, keyingi menyu dars o'tish menyusi. Dars o'tish menyusida mana belgilangan dars o'tilganlar yashil ko'rinishda, o'tilmaganlar qizil rangda paydo bo'ladi. Buni o'sha kerakli filtrlardan foydalanamiz. Mana bugunga demak o'rnatilgan tizimlardan laboratoriya qo'yilgan. Laboratoriyada belgilash uchun o'sha laboratoriyani guruhni tanlaysiz. Guruh tanlagandan keyin mavzular ro'yxati chiqadi. Misol uchun mavzuni ro'yxatini tanlaymiz. Bunda yo'q talabaga belgi qo'yiladi. Ayrim OTM'larda shunaqa bo'ldi. Kelgan talabalarni belgilab chiqqanlar. Yo'q, kelgan talaba belgilanmaydi. Darsga qatnashmagan talabaga bunaqa yo'q belgisi qo'yiladi. Buni ham yo'qlamani qilgandan keyin saqlash tugmasini bosadigan bo'lsak, bu jarayonda biz orqaga qaytara olmaymiz. Endi qo'yilgan yo'qlamamiz ola olmaymiz. Buni faqat sababli qilish mumkin dekanatga talaba biror bir izohli sababini olib borsa, sababni hujjatlashtirib olib borsa, dekanat sababligi o'zgartiradi, sababsizdan sababligi o'zgartiradi. O'qituvchi talaba darsda bormi, yo'qmi, sabablimi, sababsizmi, talaba yo'q bo'lsa, albatta belgi qo'yish kerak. Chunki u talaba qatnashmadi. Demak, mavzuni tanlaymiz va yo'q talabani belgilab, saqlash tugmasini bosamiz. Mana saqlash tugmasini bosganimizdan keyin mana biz yashil ko'rinishga o'tdi. Ikkinchisini ham misol uchun darsda tanlab turib mavzumuzni, misol uchun talaba hamma talaba bo'lsa, mavzuni tanlab saqlash tugmasini bosish kerak. Shundagina tizimga yoziladi. Bu tizimni ishlashi demak bizda vaqtlarni qo'yishi o'zini muddati bor. O'sha muddatda qo'yish kerak. Ya'ni darsimiz yo'qlamasi 24 soatga mo'ljallangan. Endi bir sutkada masalan mana shu sanamiz 10-chiga o'zgargancha yo'qlamani qilib olishimiz kerak. Ya'ni 10-chida bu o'sha tungi 23:59, ya'ni 00 da bu 10 ga o'zgaradi. O'sha paytgacha yo'qlamani qilib olishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin yo'qlama qilishga ruxsat bermaydi va dars jarayoni o'tilmadi degan qismi chiqishi mumkin bo'ladi. Ya'ni keyingisida davomat jurnalini ham ko'rishimiz mumkin. Tanlab turib, misol uchun ma'ruzani ko'radigan bo'lsak, mana davomat jurnalida biz jurnal ko'rinishida ko'ramiz. Hozir menda bitta sana bo'lgani uchun bitta sana turibdi. Keyingi qolgan sanani ham mana shu ketma-ketlikda ko'rib boriladi. Qaysi talabaga siz yo'qlama qildingiz, qaysi talaba yo'qlama qilinmadi, sababli sababsiz, hammasi mana shu joyda ekranda paydo bo'lib boraveradi va o'tilgan darslarda ham mana galochka qo'yilgan. Demak, bu siz mavzuingizni o'tdingiz degan xulosaga kelishimiz mumkin. Ya'ni keyingisi baholash jurnali. Bu baholash jurnali qaysidir kerakli fanlardan joriy yoki oraliqda ishlatishimiz mumkin. Bunda faqat kunlik baholashlar amalga oshiriladi. Misol uchun kunlik baholashlarni qo'yishimiz uchun talaba javob berganda baholashimiz mumkin. Buning uchun hozir tezroq o'tib ketib qoldim. Demak, fanni tanlaymiz, ma'ruza, dars sanasini tanlaymiz, mavzuni ham dars sanasini tanlasak, mavzu chiqadi, talabani bahosi bor. Talabani 100 ballikda baholash kerak, 100% deyilgani. Qanaqa baholash tizimidan bo'lishidan qat'iy nazar, misol uchun talabani mana baholab beradi. Bu bahomiz bizda joriy yoki oraliq nazoratda ta'sir qiladigan bo'lsa, joriy oraliq nazoratda shu oxirida o'zi konvertatsiya qilib baholash tizimiga o'tkazib beradi. O'sha bitta knopkani bosish orqali siz kunlik baholarni yig'ib o'tkazishingiz mumkin. Buni
topshiriq sifatida olgan baholarimizga ham qoldirishimiz mumkin yoki mana bu kunlik hisobida joriy nazorat yig'ib olishimiz mumkin. Kimdadir seminarlarda, seminar darslarida joriy baholar yig'iladigan bo'lsa, o'sha kunlik talabaga ballarni qo'yib boriladi. Yakuniy payt keladigan paytda tizimni o'zi avtomatikki konvertatsiya qilib beradi. Biz faqat o'sha to'ldirish knopkasini bosishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi mashg'ulotlarni ham ko'rib oldik. Nazoratlar jarayoniga o'tamiz. Nazoratlarda bizda bilamiz oraliq va joriy nazoratlar bor. Oraliq va joriy nazoratlarni tanlaydigan paytimizda shu belgilangan muddatlarga qarashimiz kerak. Shu bu joyda bizda nazorat turlari chiqishi uchun dekanat tarafidan oraliq nazorat jadvali shakllantirilgan bo'lish kerak bo'ladi. Ana undan keyin bizda oraliq nazoratni ko'rinadi. Xo'p, keyingisi yakuniy nazorat. Yakuniy nazorat ham xuddi shunaqa. Bu ham dekanat tomonidan, demak, dars jadvaliga qo'yilgan bo'lish kerak bo'ladi. Mana hozir yakuniy nazoratni tanlasak, hech kim qanaqa yozuv yo'q. Chunki biz oraliq joriy nazoratlarni hali qo'ymadik. Oraliq nazoratga baholarni qo'yish uchun oraliq nazorat menyusini tanlab, misol uchun oraliq nazorat tanlaymiz. Mana talaba ikkita topshiriqdan 28 ball oldi. Ikkinchi talaba ball olmadi. Endi agar biz xohlasak, mana shu joyga talabaga qo'lda ham baho kiritishimiz mumkin topshiriq bermasdan. Yoki topshiriq qilib baholashimiz ham mumkin bo'ladi. Endi buni joriy oraliq nazoratdagi ballarimiz yakuniy nazorat vedomosida chiqish uchun albatta mana shu katayni to'ldirib, misol uchun ikkalasiga ham 0 qo'yib, saqlash tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Shuni shu amalni bajarmaganimizcha bizda yakuniy nazoratda mana ko'rinmasdan qoladi. Mana hozir faqat oraliq nazorat saqlaganimiz oraliq nazorat ko'rinadi. Ya'ni oraliq nazoratga o'tib, joriy nazoratga o'tamiz. 0 qo'yganim sababi men topshiriqqa 20 ball ajratdim. Shundan 20 balldan bu talaba ikkita topshiriq qilib 18 ballni o'zlashtirdi. O'sha uchun men 0 ball qo'ydim. Endi agar sizda topshiriqda mana joriy nazoratga 20 ball ajratganmiz, topshiriq qilib 10 ball berganimizda bu joyda 10 chiqardi, mana bu ball degan qismda 10 chiqardi. Endi talabani misol uchun topshiriqni bajarganiga 10 ball qo'yishingiz mumkin, topshiriqni himoya qilsa, og'zaki savol javobdagi ballini kiritib qo'yish uchun bu shu narsa ishlab chiqilgan. Demak, 10 ball 10 ball qilib ham bemalol foydalanib saqlasak bo'ladi. Saqlash tugmasini tanlaganimizdan keyin mana bizda yakuniy nazorat vedomosida paydo bo'ldi. Endi yakuniy nazorat bilan bitta talabimiz o'zlashtirdi. Bu joyga biz olgan ballini kiritib qo'yishimiz mumkin. Yakuniy nazorat yozma ravishda oladigan bo'lsak, talabadan yozma ravishda olib, talabalarning bilimini baholaymizda. Demak, bu mani fanimga hozir 50 ball yakuniy nazoratga ajratilgan, 50 ball oraliq joriy nazoratlarga ajratilgan. 50 balldan 40 ball qo'yib, albatta ham katakka ham qo'yishimiz kerak edi. Uni saqlagan paytimizda bizda demak 86 ball chiqdi. Endi buni chop etish tugmasi orqali vedomosida o'zimiz chop qila olishimiz mumkin bo'ladi. Endi agar biz topshiriqni nazoratni imtihon ko'rinishida olsak, mana to'ldirish knopkasini bosishimiz kerak bo'lardi. Mana imtihonlar ro'yxati chiqadi. Imtihonlar ro'yxatidan tanlasak, agar shu talaba test topshirgan bo'lsa, shu fandan demak bahosini avtomatik tarzda ko'chirib beradi. Buning uchun biz imtihonlar ro'yxatidan ishlashimiz kerak. Imtihonlar ro'yxati imtihonlar ro'yxati qachon ishlab chiqiladi? Imtihonlar ro'yxatini
o'sha yakuniy nazorat paytida o'qituvchini o'zi yaratishi mumkin va dekanat tomonidan yaratib berilishi ko'zda tutilgan. Demak, imtihon yaratish qismiga o'tamiz. Imtihonni misol uchun yozamiz. Nomini yozamiz, adashib ketmasligi uchun. Nazorat turini yakuniy nazorat qilamiz. Hozircha faol yoqmay turamiz. Demak, bu joyda izoh yozamiz. Boshlanish vaqtini belgilaymiz. Tugash vaqtini ham belgilaymiz. Ajratilgan vaqt misol uchun 30 daqiqa deymiz. Mana shuni ko'proq qo'yaylik. 60 daqiqa. Maksimal balga o'sha yakuniy nazoratda siz necha ball ajratgan bo'lsangiz, shu ballni kiritishimiz kerak. Misol uchun men o'zi yakuniy nazoratimga 50 ball ajratilgan, shu ballni tanlayman. O'quv rejani tanlashimiz kerak. Qaysi o'quv rejadaligini o'quv rejani buni agar o'qituvchilar o'zlari bilmasalar, dekanatdan bemalol so'rab olishingiz mumkin, qaysi o'quv rejada yaratilganligini. Urinishlar soni 2 ta, savollar sonini 10 ta belgilayman. Tasodifiy mana shu joyda ha deb qo'ysam, tasodifiy bo'ladi. 2-semestr mana fanni tanlayman, o'rnatilgan tizimdan. Saqlash tugmasini tanlayman. Saqlash tugmasini tanlagandan keyin tizim avtomatik tarzda oynasi o'zgardi. Agar shu joyda xatolik bo'ladigan bo'lsa, o'chirish tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Tizimni qolgan ketma-ketlikda bajarilgandan keyin buni o'chirishimiz imkoniyati yo'q. Buni yaratilganini mana imtihonlar ro'yxatiga o'tib, mana o'rnatilgan tizimlar bir deb beradigan bo'lsak, demak bizda imtihonlar yaratilgan. Endi biz savollarni kiritishimiz kerak. Buning uchun savollar degan knopkani tanlaymiz. Kiritish tugmasini tanlaymiz va savollarni olamiz. Endi menda hozir savollar tayyorroq turibdi. Savolni olib, ko'rib chiqib, mana shu joyda agar savol shablonlarida xatolik bo'lishi kerak emas, albatta to'g'ri javobga rishotka belgisini qo'yishimiz kerak. Slash deydi. Har bitta savolni ajratishimiz kerak. Javobni aniq rishotka bilan belgilashimiz kerak. To'g'ri javobni va rishotkani rishotka bilan ajratishimiz kerak bo'ladi. Mana shu shablonda yaratiladi. Agar men buni qaysidir xatolik bo'lsa, tizimda muammo kelib chiqadi. Keyinki o'sha savolni tugaganini aniqlashtirish uchun mana shu plus belgisini qo'yilgan. Shu orqali biz shablonni bemalol o'zgartirishimiz mumkin. Buni endi siz agar test savollaringiz Wordda bo'lsa, bemalol copyright restart qilib tashlasak bo'ladi, lekin o'zi ham bu deyarli Worddagi gap. Shu joyda o'zida to'g'ridan-to'g'ri savollarni kiritib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mana savollar bo'ldi, saqlash tugmasini tanlasak, demak savollarimiz ham kiritildi. Savollar kiritildi. Yana endi keyingi etapda qiladigan ishimiz, demak savollarimiz qo'shildi. 5 ta savol kamroq bo'lib qolgan. Biz belgilangan savollarimiz bo'lish kerak. Albatta, savollar bazada kam bo'lsa ham xato bo'ladi. Hozir menda savollar 5 ta, o'zi 10 ta belgilaganman mana. Yana qo'shimcha qo'shib, kiritishni tanlab turib, yana shu joyda dabavit qilib, demak, yana savolni qo'shishim mumkin. Mana saqlash tugmasini bossam, menga yana 6 ta savol qo'shib berdi. Shu bilan savollar soni 11 ta bo'ldi. Demak, bu testni o'tkazishga yetarli hisoblanadi.
Ben de savollarni yaratganimizdan keyin şu guruhlarni qo'shishimiz kerak. Mana men o'zimning guruhimni tanlaymanda, mana qo'shish tugmasini bosib tanlasam, demak menda qo'shish guruh qo'shiladi. Guruh qo'shilganda endi agar biz bitta imtihonimizda bir nechta guruhlarga oladigan bo'lsak, vaqti turlicha bo'lishi mumkin. O'sha uchun ma'lum joyda boshlanish tugash vaqtini boshqa guruhlarda o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun hozir mana boshlanish vaqti ma'lum vaqtda bo'lgan bo'lsa, endi men buni boshlanish vaqtini o'zgartirishim mumkin boshqa sanaga. Misol uchun yana hozir ixtiyoriy sanani qo'ydim. O'z aslida boshlanish tugash vaqtida shu muddat ichida talaba kirib ishlay oladi. Ya'ni hozir siz ertalab 8 dan kechki payt 8 gacha imtihonning vaqtini qo'yishingiz mumkin. O'sha vaqtda ertalab 8 dan kechki 20:00 gacha talaba kirib 60 daqiqa ichida test savollarini ishlaydi. Urinishlari ham mana 2 ta urinishda ishlab boradi. Endi mana bu joyda sizda agar talabalardan hozir bu hamma talabaniga jo'natib yubordi. Kimdir talaba o'zlashtirmagan bo'lsa, talabalarni boshqarish funksiyasi qo'shildi. Mana shu joyda agar men bu talabani yopib qo'ysam, talaba test topshira olmaydi. Ya'ni o'sha imtihondan yiqilgan yoki boshqa sabablarga ko'ra yakuniga kirmaydigan bo'lsa, shu joyda talabani tanlab turib yopib qo'ysak, bu talabaga jo'natilmaydi, faqat ikkita talabaga test savollarimiz bo'ladi. Mana endi biz test yaratgan testimizga ko'radigan bo'lsak, endi bu hozir jarayonda bu ko'rinmaydi talabaga, chunki biz buni nofaol holatda turibdi, uni faol holatga o'tkazishimiz kerak. Faol holatiga o'tkazganimizdan keyin talabani profilda ko'rinadi. Agar nofaol qilib qo'ysam ko'rinmaydi. O'sha uchun agar siz testni imtihonni yaratib qo'ysangiz, imtihon 1-2 kundan keyin bo'ladigan bo'lsa, bemalol yaratib qo'yib, savollarni kiritib qo'yib, o'sha imtihon bo'ladigan vaqtdan oldin buni aktiv qilib qo'ysangiz, talabalarga ko'rinishi mumkin, talabalar bemalol ishlashi mumkin bo'ladi. Bu imtihonlar ro'yxati edi. Endi mana shu joyda imtihonlar ro'yxatidan ishlatgandan keyin hozir men studentligidan ikkinchi oynam ko'rinyaptimi studentniki? Ko'rinyapti, ko'rinyapti. Ko'rinyapti, ko'rinyapti. Ko'rinadigan bo'lsa, talaba imtihonlardan kirib o'zi mana imtihonlarni hali boshlanishi bo'lmagan imtihonlarni tanlab ishlaydi va bizga natijasi ishlagan paytdan keyin natijasi avtomatik tarzda tushadi. O'shandan keyin nazorat turiga o'tib, yakuniy nazoratlarda, mana yakuniy nazoratda imtihon olgan paytda mana to'ldirish knopkasini bosib, misol uchun mana tanlaganimizdan keyin talabaga o'z avtomatik tarzda ball tushadi. Hozir bu yerda ball yo'q, shuning uchun o'zgarmadi. Tanlaydigan paytda biz hozir test bo'lgani uchun bir nechta imtihon yaratganmiz. Sizlarda ham bir nechta imtihon bo'lsa, o'sha keraklisini tanlashimiz kerak. Shundagina o'sha talaba ishlagan balini bizga joylashtirib beradi. Xo'p, endi boshqa nazoratlar bo'lishi mumkin. Boshqa nazoratlar deyilgan nima nazarda tutiladi? O'sha kurs ishi qaydnomasi yoki DAKTIDA, Davlat attestatsiya komissiyasi, imtihonlar, GOS imtihonlar, shunga o'xshaydiganlar ham agar dekanat tarafidan biriktiriladigan bo'lsa, o'qituvchiga ko'rinadi. Bunda hozir menda o'sha talaba biriktirilmagan, shu uchun ko'rinmayapti. Bunda faqat ballni to'g'ri kiritib qo'yiladi. Mana 100 ballikda, misol uchun 90 ball, bunga bir ball qo'yib saqlashim mumkin. Mana yakuniy kurs ishini, demak,
belgilab berdi. Endi o'quv jarayoniga tegishli bo'lgan qismlari shundan iborat. Endi keyingi qismi ilmiy faoliyatni ham ko'ramiz. Hozir o'quv qismlarida biz demak eslay olamiz, fanlar bazasini va fanlar mavzuni shakllantirishimiz kerak. Mavzu shakllangandan keyin resurslarni shakllantiramiz, keyin test topshiriqlarini fan topshiriqlarini shakllantirib talabalarni baholay olamiz va ketma-ketlikda qolgan jarayonlarni bajaramiz. Men oldin safar shu kalendar rejani ko'rolmay qolganmiz. Agar kalendar rejani ko'rsak, mana dars o'tildi, belgilandi deb turibdi. Birinchisi buni ko'chirib olishimiz ham mumkin. Chunki yuklab olish tugmasini bossak, bizda mana mavzusi, o'qituvchisi, soati, mana dars o'tilib belgisini qo'yadi. Buni printerdan chiqarib imzolab, xohlagan paytda imzolab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Agar kerak bo'lsa, bo'lmasa tizimda joylashib turaversa ham bo'ladi. Endi o'qituvchilarda o'quv jarayoniga asosiy qaratiladigan e'tibor shundan iboratki, boyiki fanlarimizda ajratilgan topshiriq ballarini to'g'ri taqsimlash kerak. To'g'ri taqsimlab, o'z vaqtida baholab, to'g'ri baholashimiz kerak bo'ladi. Talabani bahosini o'zgartirish yoki boshqa o'zgartirishlar hech qanaqa tizimda inobatga olinmaydi. Topshiriqlarni yaratgan paytda ham to'g'ri kelgan topshiriq emas, o'sha belgilangan soatlar bo'yicha yaratib ishlashimiz kerak bo'ladi. Endi keyingisi ilmiy faoliyatda ham ilmiy faoliyatda bajaradigan ishlarimiz bor. Ilmiy nashrlar, uslubiy nashrlar, intellektual mulk, ilmiy faollik shu qismlarni shakllantirib borishimiz kerak bo'ladi. Bu shakllantirganimizdan keyin bu shakllantirgan ma'lumotimizga qarab o'qituvchini kafedrada yoki OTM miqyosida reytingi shakllantirib boriladi. Buni kiritish orqali uslubiy nashrlar kiritish tugmasini bosib tanlashimiz mumkin. Misol uchun bunda ism familiya avtomatik tarzda shakllanadi. Uslubiy nashr turini darslik, o'quv qo'llanma, uslubiy qo'llanma, uslubiy ko'rsatuv, misol uchun o'quv qo'llanma tilini tanlaymiz, nomini yozamiz. Misol uchun o'rnatilgan tizimlar mualliflar soni 2 ta, familiyasini yozishimiz mumkin. Familiyasini yozamiz, uni faylini yuklab qo'yamiz. Nashriyotda, misol uchun qaysi nashriyotda bajarilgan, ishlab chiqilganligi nashriyot nomini yozamiz. Nashr parametrlarini yozamiz, misol uchun necha betligi, 200 betmi, bosma taboqmi, shularni yozamiz. Nashr yilini yozamiz, belgilaymiz. 21 yil, misol uchun yoki 22 tanlashimiz mumkin. Guvohnoma raqamini yozishimiz mumkin, belgilashimiz. Guvohnoma sanasini tanlashimiz mumkin. O'quv yili 21-22 da tanlab saqlashimiz mumkin. Mana o'rnatilgan tizim nomli uslubiy yaratildi. Buni ko'chirib olish uchun shu faylga bossak, mana fayl haqida bor va tanlasak bizga ko'chirib olamiz. Endi mana yaratganimiz ham ko'rinib turibdi bu joyda ham. O'quv qo'llanma muallif tasdiqlandi. Men o'zim yaratganligim uchun tasdiqlandi. Mavzusini buni o'zgartirish kerak bo'lsa, yana o'zgartirib saqlash mumkin. Mualliflarni yaratganini o'chirish mumkin. Shu holatda bo'ladi. Xo'p, endi tanlash orqali ham
yaratishimiz mumkin. Tanlashda nima qanaqa bo'ladi? Agar biz ham mualliflikda yaratgan bo'lsak, u muallifimizdan tizimga kiritib qo'ygan bo'lsa, misol uchun birga muallifda yaratganmiz. Buni qo'shish tugmasini bossa, demak, bizda asosiy uslubiy nashrlarda mana uslubiy nashr nomi qo'shildi. Ham muallifligida. Endi ma'lum joyda e'tibor bergan bo'lsangiz, muallif tasdiqlanmagan degan yozuv chiqqan, qizil yozuvda. Endi men buni tasdiqlash uchun shu o'quv qo'llanmani va uslubiy qo'llanmani yaratgan muallifni profilida muallif tasdiqlash degan tugma paydo bo'ladi. Bu tasdiq tugmasini bosgandan keyin bizda mana bu yashil ko'rinishga o'tadi. Yashil ko'rinishga o'tadi. Ya'ni u misol uchun hammasini ham qo'sha olmaysiz. Qo'shish uchun asosiy o'sha mualliflarning roziligi kerak. Asosiy kiritgan odam muallif tasdiqlab berish kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi ilmiy nashrlar. Ilmiy nashrlarni ham demak kiritish orqali biz nashr turida monografiya, jurnal, misol uchun maqola xorijiy deymiz. Ilmiy ishda yozishimiz mumkin nomasini. Misol uchun kalit so'zlarni yozamiz. IT okay. Informatsion sistema mualliflar sonini kiritasiz. Mualliflarni ham yozishimiz mumkin. Ham joyda doi degan qism bor. Bu doi degani bizda agar xorijiy maqolamiz biror bir veb saytda o'sha elektronik tarzda bo'lsa, shuni link qo'yiladi. Ya'ni misol uchun shunga o'xshaydigan link qo'yiladi mana. Link qo'yilganidan keyin biz shuni bosganimizda o'sha avtomatik tarzda jurnalning elektron versiyasiga o'tib, page ya'ni sahifasi ochiladi, bizda yuklash bo'ladi. Bu shu uchun manba jurnal nomini kiritishimiz mumkin. Misol uchun xabarlar degan jurnalni kiritishimiz mumkin. Xorijiy bo'lgani uchun xorijiy birortasini yozib qo'yamiz endi. Yani bu xalqaro bazada indeksiyasiya qilinganmi yo'qmi? Qilingan bo'lsa, qaysidan? Misol uchun Scopus deb belgilaymiz. Nashr qilingan yili 21, o'quv yili 21-22, nashr parametrlariga misol uchun 4 mi, 5 varaqni belgilab qo'yishimiz mumkin va faylni kiritib, o'sha maqolamizni yuklab qo'yishimiz ham mumkin va saqlash tugmasini bosamiz. Demak, manda mana IDF metodologiya degan ilmiy nashr qilindi. Mualliflar va xodimlar ma'lum bossak, bizga ko'chirishga beradi. Yoki tanlash orqali ham buni ham agar ham muallifligida maqola chiqargan bo'lsak, misol uchun ma'lum tanlayman, ham mualliflikda chiqargan maqolalarimizdan misol uchun ma'lum tanlab turib qo'shish tugmasini bosamiz. Ilmiy nashrlarga o'tsak, mana ham muallifda qilingan ilmiy nashrlar qo'shildi. Bu qo'shilgandan keyin agar ikkinchi muallifim qachon ruxsatni berga tasdiqlagandan so'nggina bu yana muallif tasdiqlangan degan qismga o'tadi. Xuddi shunaqa tarzda yani intellektual mulk tomonidan ishlangan dasturiy guvohnomalar, patentlar bo'lishi mumkin.
Buni ham kirish orqali yarata olamiz. Demak, familiya turibdi. Intro.tal nuqta tanlab olamiz. Ixtiro, foydali model. Misol uchun EHM dasturi va ma'lumotlar bazasi deymiz. Nomini misol uchun HIMS deb qo'yamiz. Intellektual mulk raqamini yozamiz. Sanasini tanlaymiz. Mualliflar soni 2 ta. Mualliflarni yana belgilab qo'yamiz. Nashr parametrlarini ham ixtiyorimiz uchun 1 varaq, 2 varaq deb belgilab qo'yamiz. O'quv yili 21-22 faylni saqlaymiz. Kiritib. Mana ro'yxatni ko'radigan bo'lsak, demak, Intellektual mulk agentligiga bu qo'shildi. Men yaratdim guvohnomani, guvohnoma nomeri. Endi ikkinchi usulda tanlash orqali ham agar men shunda qatnashadigan bo'lsam tanlab turib qo'shish tugmasini tanlaymiz va intellektual mulkni ko'rsak mana menga yana bitta mulk qo'shildi intellektual mulk dasturi guvohnoma qo'shildi faqat asosiy muallif tasdiqlab bersa bo'ldi. Xo'p, xuddi shu tarzda hamma o'qituvchilar o'zlarini ilmiy uslubiy intellektual nashrlarni kiritib boriladi. Bu ham reytingga ta'sir qiladi. Keyingisi ilmiy faollikda. Bu ilmiy faollikda qaysi bazalarda indeksatsiya yoki iqtiboslar keltirilgan bo'lsa, shuni qo'shib borsa, bu ham bizni reytingga ta'sir qiladi. Misol uchun o'quv yilini tanlaymiz 21-22. Platforma hozir bu yerda ResearchGet, Google Scholar bilan Scopus uchtasi kiritilgan. Biz scholarship yoki research getda bo'ladigan bo'lsa linkini qo'yishimiz mumkin. Hash indeksini qo'yishimiz mumkin, iqtiboslar sonini qo'yishimiz mumkin, ilmiy ishlar sonini va iqtiboslar sonini qo'yib saqlash tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu avtomatik tarzda biz o'zimiz kiritishimizga avtomatik tarzda bizda ilmiy faoliyatimiz natijasida reytingimizni hisoblashga kafedra miqyosida, fakultet miqyosida reytingni hisoblashga xizmat qiladi. Keyingisi endi xabarlarni ishlash oddiy elektron pochta ko'rinishida ishlab boriladi. Xo'p, demak, bugungi ajratilgan shu o'qituvchi profilidagi asosiy funksiyalarni qanaqa ishlashini ko'rib chiqdik.